Kunduz Emekin'in kısaları filmini namayiş etedi. Ama gecem bugün yenge kız oku birazsız ha? Bitesi de açtıyız. Yana bir tayti birin. Ha, haligi, çikollarının yok doyu hakkı dergisi var o. Hoşanısın ha? Rejissörler Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayil. Var bul diye. Ana, ne diyeceğimmiş bulasın? Yo, ben boş koylamayım ha. Bol beğirramlık mı? Ne var topalan? Müşküler buna kay yürüşmeydi ki o. Kunda zaman ki, müşküler daim uyda yaşaşardı mı? Yakke yaşaydı gelleri yan buladı. Ular sıçık o avlaştı, uruşunu kalyaş kurşadı. Yumuşa yastıda yatıp uğulaştı. Ya. Miye ham? Bu masa bir müşü hakkıda gapırı beremen eş değiller. Müşük kan deyikir özge üy taptı. Bir müşük özü üçün üy kıdıra başlattı. Çünkü köşede kıynalıp kesti. Çardak üçün talaşıp uruşuş gerek, avukat deyip tımdalanış gerek. Bunun üstüge gız gız ötüp durgan maşinalarını, daim şaşıp yürüyücü adamlarını köpligine aitmişsin mi? Hamması canım geteydi. Meni uyumam, dostumam, akam, ukamam yok. Juda qiynalib ketdim. Meni hech kim yaxshi ko'rmaydi ya. Soqqabosh mushuk nozik tab edi. Har qanday uy ham uning didiga yoqavermasdi. Men yashaydigan uy mundoq bo'lishi kerak. Mundoq bo'lishi kerak derdi u. Xullas, uning ko'ngli hech joyga tushmasdi. Bunaqada uy topa olmaydi. Topolmaydi. Topolmaydi deb chuvlashdi qushlar ham. Ha, qani edi ularni tutib yesa. Ushorim qursin. Shaharlar katta, uylar ko'p, yo'llar uzun. Koshkiydi bu yo'llar meni ko'nglimdagi uyga olib borsa. Mushuk umid bilan yashabdi. Yugurib-yugurib axiri bir uyga ro'para kepti. U chamanzor o'tloqda joylashgan ekan. Mushuk juda nazokatli, muloyim so'zlari bilan uyga o'z dardini izhor etibdi. Ha-ha, mushuklar uylar bilan gaplasha oladi. Salom xonim, siz g'oyat go'zal va xushbichim ekansiz. Pushtirang tomingiz, derazangizdagi ko'm-ko'p qopqalar bir ham yaxshiki, men o'zimga turar joy izlab yuribman. To'g'ri qilasiz. Hamma narsa o'z joyida bo'lishi, o'z ishini bajarishi kerak. Supurgi supuradi, kastrulda ovqat pishadi, choyshab to'shakda turadi. Yaxshi uy tartibni talab qiladi. It eshik tagida, mushuk chordoqda bo'lishi kerak. Tushunarli. Ovqat masalasida-chi? Hamma qatori go'sht uy egalariga, suyak itga, mushukka esa sichqon. Ana shunaqa tartib. Men sichqonlarni yemayman, ular bilan o'ynayman. Mushuk shunday deb, u salobatli uydan chiqib ketibdi. U xayolparast edi-da, keyin chopa-chopa baland uylar tagiga borib qopdi. Ularni balandligidan osmon ko'rinmasmish. U qo'rqib ketgandan tuklari tikkayibdi. Hayronman. Hamma yog'i teshik. Bu devorlar kimga kerak ekan? Balki bu tuynuklar tuzoqdir. Siz g'irt ahmoq ekansiz. Minglab derazalar darg'azab chirillashibdi. Qaranib besh uylarga hayvonlar kiritilmaydi. Mushuk bahslashib o'tirmay yana chopqinlab ketibdi. U anchagina qo'rqoq edi-da. U yo'lida baland imoratlar va kichik uylarni, chiroyli qasrlarni, faqirona klublarini, gumbazli binolarni, yastomli, cho'qtomli imoratlarni ko'ribdi. U yana daryoda suzib borayotgan alomat uyni ko'rib hayron qopdi.
bu uyni kema derekarlar. Lekin u hamon o'zi orzu qilgan uyni topa olmabdi. To'g'ri, uning ko'ziga issiq ko'ringan uylar ham uchrabdi. Ayniqsa bir kampirning uyi unga yoqib qopdi. Atrofi bog', derazalarga to'r xoshali pardalar osilgan, hamma yerga yumshoq yostiqchalar qo'yilgan, likopchalarga mazali ovqatlar solingan. Uy bekasi muloyim gapirar va hamma jonivorlarni erkalar ekan. Bizning mushuk bu yerda vaqtini juda ko'ngilli o'tkazibdi. Mana shunaqa. Ajoyib mushukcha ekan-a. Uni ko'nglingga olsang-da. Boshpana topish oson emas. Kichkinalarga. So'qqa bosh mushukcha ekan. Bunaqa mushuk o'zini tirnoqlari bilan, tishlari bilan qo'riqlaydi. Mushukchalar qunduzchalarga o'xshab o'z uylari bo'lishini xohlashadi. Meni o'z uyim bor. Yana karavot. To'r shkaflarimiz bor. Uyga yana nima kerak? Har xil o'yinchoqlar. Yana-chi? Kitoblar. Nima esinglardan chiqdi? Bizga ertaklar aytib beradigan. Mehribon qunduz amakimiz. Baxtiyor mushuk haqida ertak eshitishni xohlaysizmi? Baxtiyor mushuk. Mushugimiz kampirni uyida bir necha soat huzur qilib yashatdi. Lekin bir narsa chatoq ekan. U uyda Charlotte nomli erkatoy siyam mushugi, Tarzan nomli malla mushuk, Zorro nomli zo'ravon qora mushuk bor ekan. Bu yerda yana tilla baliqlar va ko'ppak ham yashar ekan. Kampir ularni birday ko'rar ekan. Oy bu, juda ko'pchilik-ku. Mushuk ancha hasadgo'y edi. Baribir, qayerdadir menga yoqadigan uy bo'lishi kerak. Ehtimol, bu uzundan uzun yo'l meni o'sha uyga olib borar. Mushuk sabr-qanoatli edi. Lekin u uzoq sayohati paytida o'ziga loyiq uy topolmabdi va horib charchab tug'ilib o'sgan ko'chasiga qaytib ketdi. Balki men bitta uyda muqim yashash uchun tug'ilmagan durman. Ehtimol peshonamga boshpanasiz yashash bitilgandir. Meni uyim ko'cha ekan. Timdalashuvlar, xavflarga qaramay chidashimga to'g'ri keladi. Men uchun ko'chada kun kechirish oson emas. Lekin ko'chada erkinlik bor. Mushuk sayyoh edi. Nihoyat u eski devor ustiga chiqib, o'zini oftobga solib uxlab qopdi. Ikkita bola maktabdan kelayotgan edi. Ular devorda uxlab yotgan mushukni ko'rib qolishibdi. Voy bechoramun jozg'i. Bu daydi mushuk bo'lsa kerak. Ko'rmayapsanmi, hamma yog'i qasmoq. Egasi yo'da. Uni uyimizga olib ketmaymizmi? Men mushukcham bo'lishini juda ham xohlardim. Senchi? Menga mana shu mushukcha yoqib qoldi. To'g'ri aytasan, lekin uni onsonlikcha tutib bo'lmaydi. Yana qo'lga o'rgatish kerak. Bolalar mushukni cho'chitib yubormaslik uchun sekin-sekin chaqirishibdi. Tushunmaganmi? Meni uyga taklif qilishyapti chog'i. Mushuk bolalarni uncha xush ko'rmasdi, chunki ular ko'p azor berishgan edi-da. Ular yaxshi bolalarga o'xshaydi. Uylariga taklif qilishyapti. Ikkovi ham yoqimtoygina ekan. Hoy chiroyli mushukcha. Uying yo'q ekan. Yur biznikiga. Biz seni erkalab, yaxshilab boqib parvarish qilamiz. O'sib katta bo'lasan, bizni erkatoy mushugimiz bo'lasan. Mushuk bu gaplarni eshitib iyib ketibdi. Yaxshi rozi bo'la qolay. Agar bularni ketkazib yuborsam, kim meni olib ketadi? Mushuk miyig'ida kulib qo'yibdi. Kela qol. Haliyam ikkilanyapman. Axir ko'cha bilan, erkin bilan xayrlashyapman-da. Chiroyli mushukcha. Kel menga, kela qol. Yo, bolalar, meni tutolmaysizlar. Mushuk qanday qilib bolalarning oyog'i tagiga borib qolganini va xurullab ularga suykala boshlaganini o'zi ham bilmay qopti. Mana ular tanishib olishibdi. Endi yashash sharoiti haqida gaplashsa ham bo'ladi. Bizda ozoda bo'lib yurish kerak. Oyim isqirtlikni yoqtirmaydi. Xonim to'g'ri qiladilar. Tez o'rganib olaman. Go'shtni har kuni yemaysan. Buni iloji yo'q. Hech qisi yo'q. Sichqon tutib ham kun kechiraveraman. Kuchugimiz bilan ham do'stlashib olishingga to'g'ri keladi. Xo'p bo'ladi. Hali yana qanoti singan chiroyli kaptarimiz ham bor.
Hiç bezovta bo'lmang. Til topishib ketamiz. Baqqoldan bitta karton kutu sorab olamiz. Bu to'shak bo'ladi. Doğru. To'shak? Karton kutu? Axir bu hamma mushuklarning orzusi-ku. Bilasanmi, uyimiz tor. Bo'yamasmiz, gilamiz ham, bog'imiz ham yo'q. Ish qilib ketib qolmaysanmi? Ketib qolmayman. Qaysi ahmoq shunday ajoyib uyni tashlab ketadi? U avval so'qqa bosh mushuk edi. Ko'ngli nozik, rashchi, sayohatchi, sal qo'rqoqroq bo'lsa ham farosati bor edi. U doim uyga yetishish orzusi bilan yashadi va nihoyat orzusiga yetdi. Baxtiyor bo'ldi. U yovvoyi edi, keyin qo'lga o'rgatildi-da. Uni haliyam ozgina yovvoyligi qolgan deysizlarmi? U haliyam urusharmikin? Sichqonam tutib yurmikan? Yo'g'e. Ba'zida ko'chaga chiqadi. Sayr qilgisi kelganda? Yo'q, o'tmishi esiga tushadi. Qanday yaxshi. Endi turmushidan rozimikin? Albatta, u endi baxtiyor mushuk. Hayatta. Bak diyor mushukni topdik, keldik. Tunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi. Amakijon, bugun yangi qissa o'qib berasiz, ha? Bittasini aytsiz. Yana bitta aytib bering. Ha, haligi sichqonlarning nikoh to'yi haqidagisi bor-ku. Ushalasan, ha? Rejissyorlar: Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayin. Qaraylar, chiroyli uyquryapman. Qanday zamakini ertagini eshitgim kelyapti. Men ham eshitgim kelyapti. Hozir qulaydi. Jinnimizsan, qo'ydik. Kartadan yasalgan uy baribir qulaydi. Bu qonun. Bugun sizlar uchun ajoyib ertak tanladim. Rostdanmi? Xalifa Laylak. Bagdod xalifasi Xolid qahva ichib o'tirganida huzuriga ulug' vazir kiribdi. Nechun tashvishli ko'rinasan, ey Mansur? Qasrimizga bir savdogar ajoyib mollar olib kelibdi. Ularni xarid qilishga esa pulim yetmadi. Uni bu yerga chorla. Savdogarning sandiqchasi qimmatbaho buyumlarga liq to'la ekan. Xalifa sandiqcha tagida kichkinagina tortmasi borligini ko'rib, uni ochishni buyuribdi. Bu nima? Men bu qadimiy qo'lyozmani Makka'dan topib oldim, ammo o'qiy olmadim. Xohlasangiz, sizga arzonga beraman. Xalifa qo'lyozmalar yig'ib yurar ekan. Buni ham sotib olibdi. Keyin keksa donishman Salimni huzuriga chaqirtiribdi. Qariya dunyodagi barcha tillarni bilar ekan. Bu lotin yozuvi ekan. Unda aytilishicha ushbu dorini hidlab, mo'tabar degan sehrli so'zni aytgan odam o'zi xohlagan jonzotning qiyofasiga kirishi va barcha hayvonlar tilini tushunishi mumkin. Keyin odam qiyofasiga qaytish uchun sharq tomonga 3 marta ta'zim qilib, yana mo'tabar deyish kerak ekan. Hayvon qiyofasiga kirgan odam kulsa, sehrli so'zni unutib, umrbod hayvon qiyofasida qolar ekan. Xalifa hayratga tushibdi. U donishmandga bu gapni hech kimga aytmaslikni buyuribdi-da, o'zi vazir bilan birga dalaga chiqib ketibdi. Yo Amir al-Muslimin, bu qushlar juda qiziq suhbatlashyapti. Qani bo'lmasa kukun dorini kuchini sinab ko'raylik. Mo'tabar. Oy, tumshug'ingiz g'oyat go'zal, hazratim. Sen esa juda kulgulisan, lekin biz kulmasligimiz kerak. Qani ularni eshitib ko'raylik-chi? Duganajon, qurbaqa sonini xohlaysizmi? Rahmat, tasadduq. Bugun dadam ziyofat beryapti, shunga shoshilyapman. Yo Alloh karim, men laylak bo'lib qolishni xohlamayman. Qani boyagi sehrli so'zni eslab ko'r, men eslay olmayapman. Hozir shaq tomonga o'g'irlib aytish kerak. Buni qarangki, xalifa ham, vazir ham sehrli so'zni eslay olmay, laylak qiyofasida qolishibdi. Ular nima qilishlarini bilmay, dalama-dala tentirab yurishibdi. Bag'dod ustidan uchib o'tishayotganlarda yangi xalifa sharafiga uyushtirilgan dabdabali marosimga ko'zlari tushibdi. Yo Al-Hazar, meni ashaddiy dushmanim jodugar Qosimni o'g'li Mahmud xalifa bo'libdi-ku. Xalifa falokatni qaydan kelganini tushunibdi va bu sehr jodudan qutulish umidida Makka sari yo'l oldi. Ular uchaverib qanotlarida madori qolmagach, bir xaroba qasrga qo'nishibdi. U yerda ular o'ksib-o'ksib yig'layotgan boyqushni ko'rib qolishibdi.
Hoş gelsizler. Menge laylak baxt keltiradi batışkendi. Halife unga öz keçimeleri haqida sözlab beribdi. Dardımız bırakın. Men şah kızıydım. Mahmudga xotin bo'lishni xohlamaganim uchun jodgir qosim meni boyqushga aylantirib qo'ydi. Sehrlangan biror kishi menga uylanishga rozi bo'lmaguncha men malikaga aylana olmayman. Musibatimiz birday ekan. Balki bu sehrdan qutulish sirini bilib olarmiz, a? Qanday qilib? Jodigar qosim har oyda bir marta bu qasrning katta devonxonasida oshnalarini yig'ib qilgan yomonliklari haqida maqtanadi. Balki sehrli so'zni ham aytar, a? Nima deysiz? Ey muhtaram xonim, o'sha devonxona qayerda? Achig'i chiqmasin-u, lekin bitta shartim bor. Men umrbod boyqush qiyofasida qolishni istamayman. Agar bittangiz menga uylanishga so'z bersangiz, o'sha joyni ko'rsataman. Sen uylana qolmansur. Xotinini fe'lini bilasiz-u, siz yo'lingiz boshqa, yosh va bo'ydoqsiz. U badbashara bo'lsa-chi? Halifa laylay bo'lib qolishdan qo'rqib, uylanishga rozi bo'pti. Ayni vaqtda uchib keldingizlar, jodugarlar bugun tunda yig'ilishadi. Boyqush ularni yorug' devor tayiga boshlab ketdi. Halifa bilan vazir devor tirqishdan muralab, sehrli kushun dorini sotgan savdogarni tanishibdi. Jodugar Qosim shu edi. U do'stlariga halifaga qanday nayrang ishlatganlarini so'zlab beribdi. U qanaqa so'z edi? Lotincha mutabar. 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 Ha, boyqushingizni tanimay qoldingizmi? Halifa qizning husni jamolini ko'rib maftun bo'pti va chekkan azoblari uchun o'kinmabdi. Ular Bag'dodga qaytgach, xalq shodi xurramlik bilan qarshi oldi. Jodigor Qosimni sehrli kukun dori yordamida laylakka aylantirib, qafasga solib qo'yibdilar. Halifa shoh qizga uylanibdi va ular baxtli umr kechiribdilar. Ular yashagan qasri hech kim buzmagan bo'lsa kerak. Seniki qartadan yasalgan ekan-da. Qullarda tegma, boyqushga aylantirib qo'yaman. Aytgan ertagim senga qattiq ta'sir qildi. Qarta bilan ham ko'p o'yinlar o'ynash mumkin. Bilaman, lekin katta qasr qurmoqchiman. Sizlarga tegma. Shunaqami? Ajoyib bo'pti. Qiz bolasan-da. Yana boshqatdan qurasan. Uyimizda bahay bor, pahlavon bosib o'tganday bo'ldi. Shunaqa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Yo'q, bo'ladi. U odam xor. Yo'q, ular ertalarda bo'ladi. Baribir bo'lar ekan-u. Qunduz amaki, siz katta-katta uylarni bosib yochib ketadigan maxluqlarni bilasizmi? Ha, qadimgi rivoyatlarda o'qiganman. Ana ko'rdingiz, hozir ular yo'q. Ular qirilib ketgan. Ana, gapim to'g'ri ekanmi? Albatta. O'sha pahlavonlar haqida so'zlab bering. Mitti odamlar va bahaybat pahlavon. Bir kuni mitti mal tog'da yashovchi pahlavonni izlab yo'lga tushibdi. Unga yangi tegirmon toshi yasatmoqchi ekanda, u ichida bemalol yashasa bo'ladigan kattakon qo'lqopni ko'ribdi. Pahlavon shu atrofda. Nihoyat topibdi. Pahlavon vodiyda uxlab yotgan ekan. Uni uyg'otish osonga o'xshamaydi. Mal kattakon toshni olib, pahlavonni burniga tushiribdi. La'nat chiqdi. Shunday deb pahlavon yana uxlab qopdi. Burnini qitiqlash kerak, fat kichkiralik qiladi. Nihoyat sindirib pahlavonni burniga tiqibdi. Uyg'otmay qo'ymayman. Pahlavon bir aksilgan ekan, mal daraxtga ilinib qopdi. Ey oshna, qush uyasini qidiryapsanmi? U malni qo'liga opdi. Voy boy, shamollab aksilsa nima bo'ladi? Senni uzoqro yurish kerak ekan. Unaqa payt taksilganimda yuzlab qushlar qirladi. O'zingizga kelding. Bir iltimosim bor. Tegirmonimni toshi sinib qoldi. Shunaqa tosh topib, uni tarashlab, teshib, o'rnatib bera olmaysanmi? Iltimos. Mayli, yordam beraman. Faqat keyingi paytlarda sen meni ko'p bezovta qilyapsan-da. Ilgari pahlavonlar ko'p, mittilar oz edi. Ular meni qitiqlab uyg'otishga jur'at etisha olmasdi. Toshqonini bilasanmi? Pahlavon malni kamzunining cho'ntagiga sotdi-da, shamolday yelibdi. Tosh konidan u kattakon yassi toshni olib, yunib dumaloq qildi. Keyin boshmoldoyga qo'yib, chirpirak qilib aylantirgan ekan, bir zumda kish hosil bo'pti. Qalay bopladimmi? Voy tentagi, keragidan uch baravar katta bo'ldi-yu. Gaping rost, buni o'ylamanman. Boshqatdan teshamiz. Pahlavon boshqa tosh olib, uni jimjilog'i bilan teshibdi. Endi uyga boramiz. Novoy uni kutyapti. Pahlavon yana malni cho'ntagiga solib, tegirmon toshni barmog'iga uzuk qilib taqib oldi.
oshna. Nima deysan? Qishloqqa yetganingda oyog'ing tayiga qarab yur, yana uylarni majaqlab yuborma. U oyoq uchida ehtiyot bo'lib yurib, malni tegirmon oldiga qo'yibdi. Toshni esa o'qqa o'rnatibdi. Mal to'g'onni ochibdi, suv g'ildirakni aylantiribdi va tegirmon un chiqara boshlabdi. Ana, tosh aylanib ish yurishib ketdi. Men rahmat senga oshna. Men hech qachon non yemaganman. Mazasini tatib ko'rsamidi, lekin menga katta qon non kerakdi. Bo'pti, faqat kutasanda. Pahlavon uylarga tegib ketmasi uchun kattakon maydonga ehtiyotkorlik bilan cho'qqayibdi. Mal novvoyning oldiga yuguribdi. Kattakon nonni qanday yopsa ekan? Bu yoqqa yurchi. Xo'p bo'ladi. Qishloq yonida ulkan tovani eslatuvchi bir qoya tosh bor ekan. Uni pahlavonlar qozoni deb atashar ekan. Uni qizdirib ustida non yopsa bo'ladi. Butun qishloqni yordamga chaqiramiz. Avvalo u yerga zambil-zambil cho'q to'kishibdi. Cho'q kamlik qildi. Yana 120 bog' archa o'tin yoqishibdi. Unni qoya yoniga olib borib, unga 2 qop tuz aralashtirishibdi. Xamir turish o'rniga 3 qop erangan kul solishibdi. Belkuren bering. Ko'pchilik daryo bo'yiga tizilib, chelaklarda suv uzatsin. Qolganlar belkuraklar bilan xamir qorishsin. Mittilar o'ynab kulib xamir qorishibdi. Tova yaxshilab qizigach, undagi cho'g'larni sidirib olishdi-da, kuraklar bilan xamir tashlay boshlashibdi. Ustini yopishga qopqoq kerak. Hu, ana u pichoxonani tomini ko'chirib kelinglarchi. Bir necha soatdan so'ng novvoy pahlavonga odam yuboribdi. U tezda yetib keldi. Bo'lkangiz muncha kichkina. Lekin mazali ko'rinadi. Qani yeb ko'raychi. U bo'lkani butunlaycha yutib yuboribdi. Mazasi og'zimda qoldi. Non shunaqa mazali bo'ladi deb hech o'ylamovdim. Agar menga yilida bir martagina shunaqa bo'lka yopib bersalaring, atrofdagi bo'riyu ayiqlarni sizlarga yaqinlashtirmayman. Yaxshi qolinglar. Mitti odamlar xursand bo'lib uylariga qaytishibdi. Do'sting yoqimtoy ekan. Xayriyat, yilda bir marta keladigan bo'ldi. Bo'lmasa butun qishloqda ocharchilik boshlanardi. Ishqilib biznikiga o'shanaqa mehmon kelmasin-da. Kesashi. Unda 3 hafta kechayu kunduz faqat ovqat tayyorlagan bo'lar edik. Kunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi. Amaki jon, bugun yangi qissa o'qib berasiz, ha? Bittasini aytdingiz. Yana bitta aytib bering. Ha, haligi sichqonlarni nikoh to'yi haqidagisi bor-ku. O'shanisini, ha? Rejissyorlar: Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayin. Kunduz amaki, nega qo'llarni aralayapsiz? Kechga yoqish uchun. Qishda kunlar juda sovuq bo'ladi. Biz bo'lsak issiq uyda maza qilamiz. Kunduz amaki, bunaqada o'rmondan asar ham qolmaydi-ku. Hech ham unaqa qilmaydilar, to'g'rimi? Kunduz amaki. Bir janob bo'lgan ekan. Savolga javob bermadingiz-ku? Shoshma, oldin ertakni eshit. Ayta qoling. Ayyor Bernik. Janob Roganyo juda xasis va toshbag'ir odam bo'lib, kambag'allarga zulm qilgan ekan. Agar u qasrdan chiqquday bo'lsa, butun qishloq xuddi qabristondek sukka tolar ekan. Bolalar kravat tayiga berkinishar ekan, dehqonlar bo'lsa, eshik derazalarni berkitib olishar ekan. Hatto mushuklar qochib tomga chiqib ketishardi. Faqat Bernik hech narsadan qo'rqmas ekan. U tulkiday ayyor va juda quvnoq odam ekan. Uni xotini va 3ta bolasi bo'lib, hech narsadan zoriqmas ekan. Janobni man etganiga qaramay, qorong'i tushgan paytda u o'rmondan o'tin yig'ib kelar ekan. Qara, biz tomonga janob kelyapti. O'g'lim Silvian, qozonni o'choqdan ol. Janetta, olovga suv sep. Sen Berniko, cho'q ustiga sovuq kul sep. Bernik uzun qamchisini olib, bamayli xotira qozonni savalay boshlabdi. Kulbaga kirgan Roganuning dimog'iga karam sho'rvaning hidi urilibdi. Sho'rva ham qaynoq-ku, uni qanday pishirding? Savalab. Olovda pishganchalik emas-u, lekin qalovini topsa qor yonadi deganlar. Oppacha, ishonmayman. Roganu qasrga kirgan zahoti oshxonaga yuguribdi.
Kozonlarını o'choqdan olib, qaynab chiqquncha qamchilaylar. Turgan gapki, ovqat sovuligicha qolaveribdi. U ablah mazaq qilib bizni ustimizdan kuldi. Shu payt Bernikning sigiri og'ilxonadan qochib chiqib, qasr yonidan o'ta boshlabdi. Ana uni gumdon qilinglar. U meni yaylovimda o'tlamoqchi. Kamonchilar o'q uzib, bechora sigirni o'ldirishibdi. Terisini shilib, mendan sovg'a deb Bernikka bor beringlar. Qashshoq oila uchun bu og'ir judolik edi. Xafa bo'lmanglar. Ertaga shaharga borib, bu terini ko'nchilarga ancha pulga sotib kelaman. U terini olib shaharga ravona bo'pti. O'rmondan borayotganda g'ong'ir-g'ong'ir ovozlar eshitibdi. Bir to'da qaroqchilar o'lja talashayotgan ekan. Qaroqchilar o'zi bo'lishyapti-ku. Sigirni terisini sinab ko'radigan payt keldi. U terini ustiga yopib, shoxlarni peshonasiga tushiribdi va vahima solib qaroqchilar ustiga bostirib boraveribdi. Yo tovba, shayton, shayton kelyapti. Qaroqchilar to'g'ri kelgan tomonga ura qochishibdi. Bir zumda qoralari o'chibdi. Bernik xazina tepasida bir o'zi qopdi. Bu bebaho xazina bo'lib, sandiq turli xil oltin tangalarga liq to'la edi. Buncha ko'p boylik hatto qirol xazinasida ham yo'q. Bernik tangalarni sanab o'tirmabdi. Silven, qaznoqdan qopni ol. Janetta zambilg'altakni sudra. Sen onasi menga aravani itarishib yuborasan. Hammalar yugurib yelishibdi. Saldan keyin ular o'rmonga yetib borishibdi. Yana chorak soatdan keyin xazinani uyga olib kelib, chordoqdagi pohol tayiga kiritishibdi. Qo'shnilar hech narsa sezishmabdi. Endi Bernik oilasi uchun yangicha hayot boshlanibdi. Dastavval ozg'in sigir o'rniga semiz sigir ketdi. Undan keyin cho'chqacha, keyin tovuqlar va quyonlar paydo bo'pti. Bernik qo'shnilarda shubha uyg'otmaslik uchun ishga qatnab turibdi. Lekin u barvaqt qaytadigan va uyda kechgacha bolalari bilan gurunglashadigan bo'pdi. Ular birgalikda qo'shiq aytib, o'yinga tushib, vaqtichog'lik qilishar ekan. Qiziq erta ekan, lekin siz savolga javob bermadingiz-ku? Qanaqa savol? Daraxtlar kesilsa, o'rmon nima bo'ladi? O'rmon biz uchun juda zarur. Uni har qanday yo'l bilan asrash lozim. Siz uni juda avaylaysiz. Albatta asrash kerak. O'rmonni asrash yo'lini bilasizmi? O'rmonni asrash uchun daraxtlarni o'sishiga imkon berish kerak. U yerda olov yoqmaslik kerak. Urug'unib chiqishga sharoit yaratish kerak. To'g'ri aytyapsizlar, bularning hammasi o'rmonni asrashga yordam beradi. Siz daraxtlarni kesibsiz-ku. Qurib qolganini kesaman. Bu bilan o'rmonni rivojlanishiga imkon yarataman. Baliq ham shunaqa? Qanaqa baliq? Daryodagi baliqda. To'g'rimi Qunduz amaka? Agar daryodagi hamma baliq tutilsa, unda baliqlar qirilib ketadi-ku. To'g'ri, daryoni baliqsiz qoldirib bo'lmaydi. Bernik, esingizdami? Uning o'tin yig'ishga haqqi yo'q edi, lekin baliq ovlashi mumkin edi-ku. Yo'q, mumkin emasdi. Qurumsoq Raganu uni hatto daryoga cho'ktirmoqchi ham bo'lgan ekan. Aytib bering. Ayta qoling. Baliqlar qirolichasi. Johil, xasis va ahmoq Raganyu kambag'al Bernikni sira-sira ko'ra olmasdi. Tavba, sigirni o'ldirib, go'shtini bermam bo'lsam ham, Bernikni parvoyi palak. Ertaga kech uni uyida quvnoq qo'shiq, kulgi yangragani yangragan. Raganyu Bernikni o'z qasriga chaqirtiribdi. Shuncha boylikni qayoqdan olding, muttaham? Uyingda doim o'yin kulgi. Zot oliylari, sigirimni terisi boylik keltirdi. Yana meni laqillatmoqchimisan? Men seni o'ylaganlardan emasman. Gapim rost, zot oliylari. Qurumsoq quloqlariga ishonmabdi. Og'ilxonamda shuncha sigir yem semir yotibdi. Turgan bitgani qurbat. Hamma sigirlarni so'ydiraman. Shu zahoti sigirlar so'yilib, terlari shirinibdi va aravaga ortilibdi. Bozorga borib, har birini 100 ekudan sotinglar. Xizmatkorlar qo'shiq aytib shaharga jo'nashibdi. Kechqurun esa ular xomush qaytib kelishibdi. Terilarni biz aytgan narxga hech kim olmadi, yana mazaq qilishdi. Yana sizni kalaka qilib yeramiz.
Darhol Bernikni tutib qop kelinglar va daryoga oqizinglar. İki navkar Bernikni qopga solib, uzun tayoqqa osibdi-da daryo sari yo'l opdi. Yo'l uzoq bo'lgandan tayoq navkarlarning yelkalarini ezibdi. Og'izlari qurib, tillari osilib qopdi. Qara, mayxona, qitti otib olamizmi? Aqlinga qoyilman. Charchab ketdik. Uni shu yerda qoldiramiz. Hech qayoqqa keta olmaydi. Bernik shuncha urinsa ham qopni hech yirta olmabdi. Shu payt g'ildirak ovozi eshitilibdi. Bernik ish boshqaruvchining ovozini tanibdi. Ke, endi nima qilaman? Axir malikaga uylanishni xohlamayman-ku. Kim bu? Kim gapiryapti? Bu men, Bernikman. Qirol meni o'z qasriga olib borishni buyuribdi. Ha, o qirolga kuyov bo'lar ekanmi? Munosib kuyov topish uchun uzoqqa borish kerak emas. Mana masalan, men borman-ku. Unday bo'lsa, janob, o'rningizni egallang. Sizni qirol huzuriga olib ketishadi. Ish boshqaruvchi qopni yechib, jon-jon deb Bernikni o'rniga kirib opti. Qopni og'zini mahkamroq bog'la. Xotirjam bo'ling, lekin yo'lda g'ing deya ko'rmang, ovozingizni tanib qolishadi. Unaqa ahmoq emasman. Sen aravadagi unni qasrga olib bor. Birozdan so'ng navkarlar chiqib, qopni ko'tarishibdi-da, olib borib, daryoga uloqtirishibdi. Bernik bo'lsa, qasrga yo'l oldi. Yana qayg'urdan chiqding, kasofat. Sen suv tagida eding-ku. Ha, o'sha yerdan kelyapman, zot olilari. Mana, baliqlar qirolichasi sizga bir arava un berib yubordi. Nimalar deb jo'rayapsan? Baliqlar qirolichasi? Ha, o'sha zot olilari. U sizga yana ancha sovg'a yubormoqchi. Qanaqa sovg'a, gapir. Chiroyli oq ot, o'yma naqshli oltin shamshir va 3 ta toza it. Olib kelaverish kerak edi, ahmoq. Sen meni shuncha boylikdan juda qilding. Hali ham kech emasdir, ha, qana ayt. U yoqqa qanday borsa bo'ladi? Zot olilari, navkalaringiz meni eng qisqa yo'ldan jo'natishdi. Ha, yaxshi, ketaver. Lekin bilib qo'y, agar aldaydigan bo'lsang, seni dorga ostiraman. Shunday deb u darhol ko'prik tomon yo'l opdi. Xizmatkorlarga meni qopga solib tezroq daryoga tashlanglar deb buyuribdi. Ular jon-jonda buyruqni bajarishibdi. Raganu baliqlar qirolichasi bilan uchrashganmi yo'mi buni hech kim bilmaydi. U butunlay g'oyib bo'pti va hamma yengil tortib quvonibdi. Odamlar o'tin terishgandir, ha? Daryoda baliq ham tichgandir. Endi ular hech kim daryoga otmas edi-da. Kelinglar, bolalar, o'tinlarni o'toxonaga olib kirib taxlaylik. Xo'p bo'ladi, Qunduz aka. Keyin baliq tutamiz-a? Mayli. Menimcha baliqlar bemalol yuraverishlari mumkin. Nega unday deysan? Nega desangiz, ularning biror marta baliq tutganini ko'rmaganman.